بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز ومحترم دين خردش دارمز. أولا barchalaringizni kirib kelayotgan muborak oy ay, ramazon oyi va u oyning ro'za tutish ibodati bilan chin qalbdan tabriklashga ijozat bergaysiz darhaqiqat orziqib kutgan oyimiz muborak ramazon oyi o'zining fayzi futuhi bilan barakoti bilan ko'pgina yaxshiliklari bilan boshimizga soyabon o'laroq kirib keldi alloh va taologa beadad shukurlar kim siz bilan biz ojiz bandalarni bu oyga sog' salomat yetib kelishga va uning ro'zasini tutishga muyassar qilmoqda bu hammamiz uchun katta baxtdir buyuk saodatdir zotan allohning ibodatini qilishga sazovor bo'lish har bir bandaning eng buyuk saodati eng ulug' baxti eng quvonchli onlari hisoblanadi butun borliqni yaratgan zot o'zi yaratgan narsalarini gultoji qilib o'zining yer yuzidagi o'rinbosari qilib odam zotini yaratgan ollohga ya ibodat qilish odam bolasi uchun darhaqiqat baxtdir saodatdir xayr barakadir zotan barcha ibodatlar va xususan ro'za ibodati siz bilan biz mo'min musulmonlar uchun sonsiz sanoqsiz hayrotlar barakotlar bu dunyo va oxiratiizning saodatini kafolatini beradi ayniqsa bu yilgi ramazon oyi inshaalloh jasorat oyi mardlik oyi qahramonlik oyi buyuk ishlarni amalga oshirish oyi bo'ladi bu oy yilning eng uzoq kunlarida bizni mintaqamizda va eng issiq kunlarida kelishi haqiqiy ro'zadorlarning jasoratini namoyish qilish qahramonligini bahodirligini allohning amriga har qanday holatda ham bo'ysunishlarini ibodatini sidqidildan ado etishlarini namoyish bo'ladigan bir fursatidir alloh va taolo ro'za oyini demak boshqa oylar kabi yilning mavsumlarida ko'chib yurishini joriy qilib qo'yish ham mana shu hijriy qamari yil sanog'i bo'yicha katta bir hikmatga egadir ana yil davomining har mavsumida har xil vaqtlarida gohida sovuq paytida gohida issiq paytida gohida mo'tadil paytlarda ro'za ibodatini ado qilish insonni turli holatlardagi sabrini bardoshini allohning amriga bo'ysunishini toatini namoyish qiladigan bir fursatdir mana shu munosabat bilan inshaalloh bu bu yil kelayotgan ro'za ibodati ajri ko'p ibodat savobi ko'p ibodat xayri ko'p barakati ko'p ibodat bo'lishi turgan gap alhamdulillah mo'min musulmon bandalar bu oyga juda yaxshi tayyorgarlik ko'rdilar uni orzu qilib kutdilar va aytib o'tganimiz mavsumda kelishi sharoitda kelishi ko'proq ajr savob allohning roziligiga erishish qurbatini hosil qilish ro'zadagi ibodatlarni dil bilan bajarib ajr savoblarni ko'proq olish fursati bo'lganligi hammamizning quvonchimiz boisidir ana o'sha e'tibordan şey bu buyuk mavsumni qulay fursat bilishimiz undagi ibodatlarni sidqidildan ado etishimiz ro'za tutishni oliy maqom darajada bajarishimiz shariatimizda ko'rsatilgan ro'zaning farzlari vojiblari sunnatlari mustahablari hatto kichik kichik e'tiborga demak e'tibori kichik bo'lgan amallarini ham sidqidildan bittasini ham qo'ymasdan ixlos bilan ado etish harakatida bo'lishimiz kerak shu bilan birga yana aytib qo'ymoqchimizki bizni dinimiz yengillik dini osonlik dini toqatdan tashqarini taklif qilmaydigan din shuning uchun uzri bor kishilar imkonlari bo'lmagan kishilar ro'za tutmaslikka shariat ruxsat berganlar qatoriga kirgan kishilar hijolat bo'lmasliklari kerak uzrli bo'lganligi uchun allohning o'zi shariat ruxsat berib qo'yganda ana shundan hijolat bo'lmasdan foydalanishlari ham shariatni amriga muvofiq yurish ishi hisoblanadi har yili mo'min musulmonlar ro'za oyini qur'on oyi ham deb biladilar har bir inson bilganicha quronni tilovatini ko'paytirish payidan bo'ladi o'rgangan kishilar qur'oni karimni avvalidan oxirigacha kim yoddan kim ro'yxatdan qur'oni karimni sahifalariga qarab oxiriga yetkazadi ko'pchilik masjidlarimizda alhamdulillah taroveh namozida qur'oni karim zam suraga avvalidan oxirigacha o'qib xatmi qur'onlar qilinadi bularni hammasi buyuk baxt ulkan saodatdir ramazon oyini sharofatidan bu xatmlarga bu qiroatlarga bu qur'on o'qishlarga ajr savob yana ham ko'paytirib beriladi shu bilan birga ramazon oyi mehr muhabbat xayri ehson oyi ekanligini musulmon ummati o'n besh asrdan beri namoyish qilib kelmoqda bu oyda qilingan xayri sadaqalar berilgan zakotlar fitr sadaqalar qilingan iftorlar qilingan moliyaviy yordamlarni ajri savobi ramazoni sharif sharofatidan ziyoda bo'lishini hamma yaxshi biladi ana shu e'tibordan yordamga muhtoj kishilar zakotga haqdor kishilar xayri ehsonga haqdor kishilarga ana o'sha moliyaviy ibodatlarni fitr sadaqa bo'ladimi boshqa bo'ladimi yetkazib berish ham nihoyatda yaxshi ulug' savoblarga sazovor qiladigan ish ramazon oyida mo'min musulmonlarni ko'nglini ko'tarish ularga kiyimini but qilishda qornini to'q qilishda boshqa ehtiyojlarini qondirishda yordam bermoq albatta ulkan savobga sazovor ishlardan hisoblanadi shunga o'xshash ramazon oyi dinimiz borasidagi ilmimizni ma'rifatimizni tushunchamizni chuqurlashtirish kengaytirish ziyoda qilish mavsumi ham hisoblanadi bu ma'noda ham ko'p ishlarni demak amalga oshiriladi hamma hammasi ramazoni sharifni barakotidan hayratidan yaxshiligidan kelib chiqqan bo'ladi mana shu holatlarni hammasini e'tiborga olgan holda ramazon oyimizni tinchlikda omonlikda taqvoda ibodatda ma'rifatda xayri ehsonda mehr muhabbatda muruvvatda go'zal islomiy axloqlar odoblar asosida o'tkazmog'imiz hammamiz uchun baxt saodat xayr baraka bo'ladi alloh va taolo kirib kelayotgan buyuk ramazon oyini barchamiz uchun muborak qilsin bu oyning ibodatini sid qidildan go'zal ravishda ado etishimizda o'zi yordamchi bo'lsin ramazoni muborak oyini sharofati bilan qilinadigan xayri ehsonlar sadaqalar yaxshiliklar mehr muruvvatlarni ham ajrini savobini ko'paytirib bersin bu oyni hammamizga elimizga yurtimizga butun dunyo musulmonlariga xayr oyi baraka oyi tinchlik omonlik oyi do'stlik birodarlik oyi bo'lishini alloh taolo o'zi nasib etsin ramazoni sharifni sharofatidan ko'ngilsizliklarni yo'q bo'lishi urush janjallarga barham berilishi hamma tarafdan tinchlik omonlik osoyishtalik e, baxt saodat xayr baraka surur bo'lishini alloh Allah taoloni o'zi nasib etgan bo'lsin man siz azizlarni barchalaringizni yana bir bor kirib kelayotgan ramazon oyi bilan tabrik qilaman alloh subhanau va taolodan barchamizga bu oyni to'la foydasiga sazovor bo'lish bu dunyo va oxirat foydalaridan manfaatdor bo'lish allohning roziligini topish ikki dunyoning baxtiga saodatiga musharrab bo'lish baxtini so'rab qolaman va uni vaanlhaduillahi robbil alamin